O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasida ona tilim jonu dilim mavzuida yoshlar o'rtasida kitobxonlik tanlovi bo'lib o'tdi. Hozir shu haqda. Kitob o'qish inson uchun muvaffaqiyat va saodat eshiklarini ochuvchi kalitdir. Ilm izlash. Kitob mutolaa qilish kishining dunyoqarashini kengaytiradi, ma'rifat bag'ishlaydi. Kishining ilmiy, madaniy va axloqiy saviyasini yuqoriga ko'taradi. Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi tomonidan tashkil etilgan kitobxonlik tanlovida ayni jihatlarga urg'u berildi. Tadbir O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi hamda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti bilan hamkorlikda tashkil etildi. Uchrashuv davomida hozirgi kunda ilm-fanning barcha sohalarida ona tilimizdagi kitoblar yetarlicha ekani, yoshlar bundan unumli foydalanishlari lozimligi ta'kidlandi. Tadbirning amaliy qismida yoshlar atoqli o'zbek shoirlarining ona tilimiz haqidagi she'rlari bilan faol ishtirok etishdi. Barcha jarayon hakamlar hay'ati tomonidan baholab borildi. Garchi shuncha mag'rur tursa ham, piyolaga egilar choynak. Shunday ekan, marmarlik nechun? Kibru havo nimaga kerak? Tilimizga e'tibor, millatga e'tibor, tilga e'tibor, kelajakka e'tibor, tilga e'tibor, yosh avlodga e'tibordir. Tadbirda ham yoshlarimiz, yozuvchilar uyushmasining a'zolari va tilimizga e'tiborli bo'lgan ziyolilarimiz bugun ishtirok etishyapti. Yoshlarimiz she'rlari bilan, o'zlarini bir yozgan asarlari bilan, hikoyalari bilan tanlovga ishtirok etishyapti. Bu tanlovda men o'ylaymanki, o'sha qalbida cho'g'i bor ijodkor yoshlarimizni chin ma'noda baholab, ularga rag'bat berishimiz tilimizga bo'lgan bir e'tibor namunasi hisoblanadi. Tadbir yakunida tanlov g'oliblari aniqlandi. Ularga qo'mita tomonidan jahon va o'zbek adabiyotining eng sara namunalaridan iborat kitoblar to'plamlari topshirildi. Bugungi tanlov har bitta talaba yoshlar uchun, har bitta ustozlar uchun ham juda ko'tarinki ruhda tashkil etildi. Ushbu tanlovda men 2-o'rin sahabasi bo'ldim. Ushbu tanlovda o'zimning ona tilim nomli she'rimni o'qib berdim. Bu kabi o'tkazilayotgan tanlovlar albatta yosh avlodni biz kabi o'quvchi yoshlarni izlanuvchi, intiluvchan yoshlarni yanada izlanishga, intilishga chorlaydi va o'z iste'dodini yanada namoyon qilishga undaydi desam yanglishmagan bo'laman. Va bunday tanlovlar yanada ko'payishi tilab qolaman.